Hurmatli obunachilar, 2015-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt'ni kam yurgan, kraskasi toza so'ragan obunachilarimiz uchun 15-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt mashinamiz kelib turibdi. Holatini ko'ringlar. Hammasi zo'r. Motorlar ham, klapanlar umuman tuzilmagan. ABS'lari bor, konditsionerlari ishlab turibdi. Hammasi zavodskoy germetikda. Ko'raverasizlar, kapotlarni ham ko'ringlar. Hech narsasi yozdirilmagan, zavodskoy germetiklarida turibdi. Hech yerine kuli churilmagan. Metan qo'yilgan. Nama balonlar, yumshoq balonlar qo'yilib turibdi. Salon qismini ko'rasizlar. Apishkalar ham qirchilib, bunga kraska sapilmagan, to'g'rimi? Egalar ham yonimda, hech yeri qirchilmagan, hali kraska sapilmagan. 69.000 kilometr ko'ringlar. 69.000. Mashina svejina, torpedolar ham hech yerlari qirchilmagan. Hammasi zo'r. Holati zo'r, akkuratni, konditsionerlar ham ishlab turibdi. Kizinda turibdi, lulum ham döşelmeyen lazım. Arka taraflarını ko'ringlar. Hammasi zo'r. Qirchilgan, chizilgan hech narsasi yo'q. Arka taraflarni ham ko'raverasizlar. Sassangiz chotki bo'lgan mashinamiz. Endi sizlarga yana bir zo'r yerini ko'rsataman. Mashinamizni arka bagajına hali hech narsa qo'yilmagan. Hech bir narsa qo'yilmagan. Zapaskalarini ko'ringlar buni. Zapaskalari yere tushmagan-ku mana. Zavodskoy germetiklarni turibdi. Akkuratni. Hammasi chotki. Arka bagajlarni ham ko'raverasizlar. Hech yeri yozdirib, kırılıp, yechilib, hech yerinde kraska yo'q. 100% toza. Krenlarni mana kantaskada turibdi. Ben krenlar ham hammasi zo'r. Bu ferlar ham rodni o'ziniki. Mening degan, bu fer detalga girmaydi, bilasizlar. Yozgan chizilgan yerlari bor, uni hech muammosi yo'q. Mana. Xullas, mashinamiz egadan sotib berarga turibdi. Egalar ham shu yerda, yonimda, mashinamizni chizim bo'lsa beraman dedingiz shunda? Naq pul bo'lsa 110 milyon so'mang. 110 milyon so'm deb turibdi. 112 milyon so'mga beramiz. Egalar yanımızda. Bemalol gelip sodalashib xarid qilaverasizlar. Mashinamiz kraskalari 100% toza aytganimizdek. Metanlari qo'yilib, tayyor turibdi. Bemalol kelaverasizlar. Meyzi barakat xudo kutamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.